O'rtoqlar qarang, yana bitta muhim da ma'lumot. Mana bu CBone orqali o'tsa, odamlar parol orqali o'tyapti, parol berilyapti. Lekin noqonuniy o'tganlar ham parol beradimi? Ili berganmi? Shu haqida gapiraylik. Bunaqa noqonuniy o'tganlarni parol berganini o'zim bilaman, o'zim ko'rganman. Uzun dokumentini qilganman ularni ishga ruxsat bo'yicha. Do'stlar, bizga ko'p odamlar bu haqida bilmaydi. Chunki jarayonni bilmaydi-ku. Qog'ozni bilmaydi, u dokumentda nima yozilgan. Shuning uchun kim uje o'tgan bo'lsa, noqonuniy chegaradan o'tgan bo'lsa, nimasini ko'rish kerak? Dokumentlarni. Qani nima deb yozilgan? Parol bilan o'tgan bo'lsa, sizni bizga parol qildik. Paroliz muddati mana shundan mana shungacha deb yoziladi. Ana keng shu dokumentdan ko'rsa bo'ladi. Yana qaysi dokumentdan ko'rsa bo'ladi? Agar siz work authorization, employment authorization olgan bo'lsangiz, mana shu kategoriyasi bor. Qarang, kategoriya deb yoziladi. Parol bilan kirganlarga, agar parol orqali bergan bo'lsa, advokat work authorization kategoriyasida C, C, mana bu inglizcha C. C bo'ladi bunaqa. Ana shunda C11 yoziladi. C11 mi? Demak, bu parol orqali. Parol orqali. Bu nimaga bu parol orqali nimaga muhim? Parol orqali kirgan bo'lsangiz, demak, siz ko'p narsa qilishingiz mumkin-da, masalan, fuqaro orqali yoki green kartalik odam orqali o'zingizni green kartangizni olsangiz ham bo'ladi. Boshpona. Hali boshpona olmasdan ili boshpanani bekor qilib. Yo green cardda yutgan bo'lsangiz, yo endi yutsangiz kelajakda, shu parol muddati o'tmagan bo'lsa, yo shu parol muddatini cho'zdirgan bo'lsa, Amerikada turib green cardni yutgan bo'lsangiz ham dokumentingizni o'sha dalishi olib borilsa bo'ladi. Shuning uchun bu narsa muhim. Shuning uchun mana ko'p odamlar bilmaydi. Chunki mana shu gap tarqalganda, ha, CBone orqali o'tdimiz, mana shu parol. Agar noqonuniy o'tdimi, znash uje bu boshqa. Yo'q, noqonuniy o'tganlarni ichida ham parol qilib, parol berib qo'yilganlar bor. Parol qilib uje kirdingizmi? Sizga dokument olish, dokumentni o'zgartirish osonroq. Osonroq. Ja oson emas u. Noqonuniy kirib, sen qonunni buzding deganga qaraganda osonroq. Lekin jarayoni ham bir xil u. Osonroq. Sizga ana boshqa variantlar ham bor green kartani olish uchun. Mana shu gaplar, o'rtoqlar, sog' salomat bo'linglar.